Kundalik hayotimizda deyarli har kuni transport vositasiga ehtiyoj sezamiz. Yo'llardagi tirbandliklar, qoida buzarliklarni ko'rib, kayfiyatimiz buzilishi tabiiy. Bunday vaziyatlarda tizimdagi kamchiliklarga qachon barham beriladi degan savol tug'iladi. Shu kabi ko'plab savollarga javob berish maqsadida Qashqadaryo viloyati transport boshqarmasi tomonidan matbuot anjumani o'tkazildi. 2013 yilda biz Qashqadaryo modelimizdan hammasi tayyor bo'ldi. Respublika transport instituti bilan birgalikda shahar hokimligi yordamiga 2013-da mutaxassis kelib ishlab, umuman Qashqadaryoning hamma modelini qidirib chiqdik. Endi ol model viloyat hokimimizga ta'limotini qilamiz. Ta'limotini tasdiqlab o'tgandan keyin xuddi shu model bo'yicha Qashqadaryoda transport sohasi yo'llari, yo'l infrastrukturasi hammasi ko'rsatilgan. Ma'lumki, o'tgan yil 1-dekabrdan jamoat transportlarida yo'l haqi narxi oshirilib, naqd holda to'langanda 2000 so'm, plastik karta orqali to'lov qilinganda esa 1600 so'm etib belgilangan. Bu tartib o'z o'rnida yo'lovchilarga qulay tizimda to'lov qilish imkonini beradi. Xalq uchun mana shu jamoat transportini yo'lga qo'yish, tartibga solish masalasi bo'yicha ham katta ishlar qilamiz nasib bo'lsa. Hozir mana viloyatimizga 100 ta avtobusda 60tasi keldi. 2024 yılda yine 40 tasi yetib keladi. Şu cümleden bize Qashqadaryo viloyati 1 yanvardan başlayıp uca brutto netteki uçuşumuz gerek. Az bitti marşrutumuz, 7-7 marşrut. Nasip ise Mart geçe yine 3-4 marşrut tutadı. Yılda ahir geçe tuluk brutto netteki uçuşuşça bize hayal bitti durumumuz. Muloqot davomida ommaviy axborot vositalari xodimlari tomonidan berilgan savollarga atroflicha javob berildi. Shuningdek, tizimdagi kamchiliklarga hali to'la barham berilmagani, kelgusida soha bo'yicha yo'lovchilarga yangi qulayliklar yaratilishi ham aytib o'tildi.